Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbek san'ati yana bir og'ir judolikka uchradi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulbahor Yo'ldosheva vafot etdi. Bu haqda jurnalist Shohira Xamro o'zining Facebook'dagi sahifasida ma'lum qildi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, o'zbek mediyasi, o'ziga xos betakror iste'dod sohibasi Gulbahor Yo'ldosheva olamdan o'tdi. Gulbahor Yo'ldosheva ayni kunlarda kinorejissor, ham aktyor, opaning sahnadagi yelkadoshlaridan biri Dilmurod Masaidov suratga olayotgan Qo'qon shamoli badiiy filmida band edilar, deb yozadi jurnalist. Kanalimiz nomidan Gulbahor Yo'ldoshevaning oila a'zolari, yaqinlariga chuqur hamdardlik bildiramiz.